Assalomu alaykum, qadrli gazabilo ishqibozlari. Mana navbatdagi g'ishtlarimiz quyib taklandi. Cheklanmagan miqdorda bor mana gazabloylarimiz. Sifatlari o'ta ideal holatda chiqqan, mana razmerlari ham birga bir ko'rishlaring mumkin. Mana qup-quruq 2-3 mingta bor mana. Sifatlari o'ta ideal holatda mana. Aksiya qilyapmiz, mana kelib ulgurib olib ketinglar. Mingtadan oshiq olgan odamga 15 ming so'mdan mana shetda o'zidan yuklab beramiz 15 ming so'mga. Ulgurib olinglar. Sifatli sementlarda mana Yasin 550 marka sementlarimizda quyilgan, ko'rishlaring mumkin mana. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.